Assalomu alaykum, jamoat. Бюджетный вариантта, эгерде кимге пулу жеңил, бооз мал керек болсо, кайрыла бересиздер. Акчасы жеңил. Ушу бир жумада туа турган болуп калды, буюрса. Жамбаштары жарыла баштады. Мал главный жоош. Мынакей. Эмчектер да өтө жумшак иштейт, төртөө тең. Мынакей, көрүп турасыздар. Өтө корундуу, ден соолугу таза, мына жеп ичип турат. Законный, мына көрүп турасыздар. Орто мал, жаны чакан. Акчасы 125 миң сом. Аз маз кеми бар, ырымыга. Доставкаларды уюштуруп беребиз. Если ушу малга кызыккандар болсо, чала бересиздер. Адрес Кызыл Кия, Караванда. Мына. Өтө корундуу нерсе. Желин коюп алды. Мынакей. Тууса, ушу үчүнчүсүн туат. Ушу малга ким кызыкса, чала бересиздер. Энчи бап, жоолуш. Мындай жайлоо пайлоого кое берип, айдасаңыздар ham болот, сабып ичсеңиздер ham болот, жоош өтө. Пулу жеңил вариантта.